Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlari. Mana bugun magazinimizga yangi Uragan firmasidan benzinlik muraviylar kelgan. 4 xil 4 xili kelgan. Mana bu ikkalasi mana bir xil. Mana bunisi mana boshqa xil, pozitsiyalar boshqa xil bo'ladi. Mana bu qizili, mana samosval, mana bu yashili ham boshqa xil. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bularni tonnasi 2 tonnagacha yuk ko'taradi. Mana bu так, yashil, mana bu qizil и mana bu ko'k. 1,5-2 tonnagacha bemalol yuk ko'taradi. Mana bu ikkalasi 1-1,5 tonnagacha yuk ko'taradi. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Narxlarini kelishtirib beramiz. Bundan oldingi videoda narxlarini aytib o'tganman. Bemalol ko'rib chiqishlaringiz mumkin bundan oldingi videoni. Zapas balon, kaskalari qo'shib beriladi. Bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Buxoro viloyati, Galosiyo shahri. Karvon bozor tomondan Galosiyoga kirib kelaverishda mana 3 etajli mana bu здание. Mana chap tomonda joylashgan. Buxoro tomondan kelaverishda chap tomonda. G'ijduvon tomondan kelaverishda mana bozor, Galosiyo dehqon bozoridan o'tgandan keyin o'ng tomonda joylashgan mana elektron и benzinli murabbiylar. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefonlarimiz 77 kodi bilan 066 68 63, 77 kodi bilan 0 22 60 74.